Dardli yurak faryodi. Usoma Muslimning Binafsha shu'lasi kitobidan. 2-kitob. O'sha kundan boshlab ko'p narsalar o'zgardi. Ayniqsa Maryam xonim bilan Rozi o'rtasidagi munosabatda ancha o'zgarishlar bo'ldi. Maryam endi avvalgidek Rozi bilan ko'p to'qnash kelmaydigan bo'ldi. Rozi unga onda-sonda dunch kelib qolar. Shunda ham oralaridagi suhbat juda qisqa, lo'nda bo'lardi. Faqat bir safargisi uzoqroq cho'zildi. O'shanda Maryam ertalab soat 9lar atrofida kabinetidan chiqib, ovqatlanish xonasiga yo'l oldi. U janob Nizom odatdagidek Rozi bilan Haninga dars berayotgan bo'lsa kerak deb o'ylagandi. Ammo ovqatlanish xonasida ularning birortasini ham uchratmadi. Qaytib ketayotib, yerda yotgan kumush zanjirga ko'zi tushib qoldi. Uni olib barmoqlari bilan paypasladi. Bir necha lahza unga tikilib turgach, boshini ko'tarib eshik tomonga, kulgi aralash baqir-chaqir ovozlar eshitilayotgan tarafga qaradi. Maryamning yuzidagi ifoda o'zgarmay turib, orqa tomondan Sabohning ovozi eshitildi. Xayrli tong Maryam xonim, nonushta paytida sizni topa olmadik. Yangitdan dasturxon tuzab beraymi? Maryam eshik tomondan eshitilayotgan kulgi ovozlardan quloq uzmay qasrning ostonasiga tikildi. Bugun janob Nizom kelmadimi? Yo'q, tongda qo'ng'iroq qildi. O'g'lining mazasi bo'lmay qolibdi. Bugun kela olmas ekan. Maryam qo'lidagi kumush zanjirga qarab qo'yib so'radi. Rozi qayerga ketdi unda? Saboh kuldi. Hanin bilan boqqa to'p o'ynagani chiqishdi. Kutilmagan ta'tildan juda xursand bo'lib ketishdi shekilli. Maryam zanjirni mahkam ushlab eshik tomonga yurdi. Uni ochib tashqariga chiqdi. Bir necha qadam yurgandan keyin to'xtab, bir-biriga to'p otib kulayotgan Rozi bilan Haninni tomosha qilib turdi. Saboh uning ortidan kelib so'radi. Menga xizmat bormi, xonim? Maryam Rozi bilan Hanindan ko'zini uzmay javob berdi. Kecha oshxonaning yerto'lasiga tushgandim. Juda iflos bo'lib ketibdi-ku. Oxirgi marta qachon tozalagan edingizlar? Bir hafta oldin. Yaxshi tozalamabsizlar. Bo'shatib, boshqatdan tozalanglar. Xo'p bo'ladi. Hozir xizmatchilarga aytaman. Yo'q, ularni chalg'itma. Haninga ayt, o'zi qilsin. Hanin? Ha, nima? Yo'q. Bir ikkita xizmatchiga ham aytaymi? Qarashib turishsa, tezroq tugatishardi. Maryam to'p o'ynashda davom etayotgan Rozi bilan Hanindan ko'z uzmasdi. Yo'q, bir o'zi qilsin. Boshqalarni chalg'itma dedim-ku. Lekin bir o'zi tozalasa, ancha vaqt ketib qoladi. Bilaman. Saboh boshini egdi. Xo'p bo'ladi. Nima desangiz shu, xonim. Saboh qizini yoniga chaqirdi. To'p o'ynab yuzi qizarib ketgan Hanin onasining oldiga yugurib keldi. Ikkovi birga ichkariga kirib ketishdi. Haninning ortidan qo'lida to'p ko'tarib Rozi keldi. Mazza qildingmi? So'radi Maryam. Harsillab nafas olayotgan Rozi to'pni baland ko'tardi. Anchadan beri bunaqa harakat qilmagandim. Terlab ketdim, lekin men yutdim. Maryam qo'lidagi kumush zanjirni Roziga uzatib, sokin, ammo kinoyali ohangda dedi. Tabriklayman. Bu senga mukofot. Rozi Maryamning qo'lidagi kumush zanjirni ko'rib, shu zahoti qo'li bilan ko'ksini paypasladi. So'ng hayron bo'ldi. Yugurib ketayotib tushirib qo'yibman shekilli. Maryam hamon qo'lini cho'zib turardi. Hech qisi yo'q. O'zi shunaqa bo'ladi. Biz uchun qadri yo'q narsalarning yo'qolgani sezilmaydi. Rozi zanjirni Maryamning qo'lidan olib, bo'yniga taqib oldi. Lekin Maryam hech narsa demadi. U Maryamning holatini darrov sezgan. Hozir uning qalbi hissiyotga to'la ekanini, bu hissiyotlarning birortasi ham mamnunlik yoki saodatdan darak bermayotganini anglagan edi. Shuning uchun Maryamni battar ranjitgisi kelmadi. Shu voqeadan keyin Rozi yanada mustaqilroq bo'lish, Maryam xonimga bog'liqlikni kamaytirish fursati yetganini sezdi. Ayniqsa yashash, yeb-ichish kabi shaxsiy masalalarda shunday qilish shart degan o'y paydo bo'ldi. Rozi oldindagi haftalarni g'animat bilib, Jobirdan mashina haydashni o'rgana boshladi.
Yaxshilab o'rganib olgach, to'planib qolgan maoshidan arzonroq mashina sotib olib, fabrikaga ham o'zi qatnaydigan bo'ldi. Oradan ko'p o'tmay, ishchilar yotoqxonasiga ko'chib o'tmoqchiligini aytib, Maryamdan ruxsat so'radi. Maryam sababini so'ragan edi. O'zimni erkinroq his qilay. Aslida mening joyim qasrda emas, o'sha joyda, dedi. Bu gap Maryamga unchalik yoqmagan bo'lsa-da, Roziga jiddiy qarshilik ko'rsatmadi. Uning istagini bajarib, xodimlarning yotoqxonasining eng yaxshi xonasini ajratib berishni buyurdi. Maryam Rozining mashina haydashini o'rganib olganini, o'sha kunlarda mashina olib, ishga mashinada qatnayotganini eshitgach, yuqori qavatga, Rozining sobiq xonasiga bordi. Eshik oldida turib, xonadagi narsalarni yig'ishtirayotgan Roziga birpas qarab turdi. Mashina haydashni o'rganib olibsan, mashina ham sotib olibsan. Muborak bo'lsin, eshitmabman ham. Rozi kiyimlarini jomadonga solayotib, unga kulib qaradi. Yo'qligingizda ko'p ishlar bo'ldi. Yo'qligimda? Bu nima deganing? Rozi jomadonini yopib, unga biroz uyalinqirab qaradi. Uzr, Maryam xonim, noto'g'ri gapirib qo'ydim, e'tibor bermang. Bu yerdan tezroq ketging kelayotganga o'xshaydi, dedi Maryam xo'rsinib. Rozi jomadonini ko'tarib, Maryamni mahzun ko'zlariga tikildi. Sizga ortiqcha yuk bo'lishni istamayman. Bu gapdan Maryamning ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi. Sen menga hech qachon yuk bo'lmagansan. Bilaman. Men uchun qilgan barcha yaxshiliklaringiz uchun minnatdorman. Lekin endi men boshqacha insonman. O'z kuchiga ishongan, bularning barchasiga siz sababli erishdim. Men senga o'zing loyiq bo'lmagan yoki o'z kuching bilan erisha olmaydigan hech narsani taqdim qilmadim. Shunchaki hayotingda bosib o'tadigan qadamlaringdan biri bo'ldim xolos. Yanada yaxshiroq hayot sari bosadigan ilk qadamlaring ichida borligimdan baxtliman. Yo'q xonim, shunchaki emas, siz uzun yo'limni yoritib turadigan quyoshimsiz. Agar bu quyosh botadigan bo'lsa, hayotim zulmatga aylanadi. Men bu zimistonda yo'qolib qolaman. Men o'zligimni siz bilan topdim. Doimo siz bilan bo'laman. Bu dunyoda o'zimni biror narsaga bag'ishlasam, xuddi siz meni baxtli qilganingizdek, sizni baxtli qilishga bag'ishlayman. Siz hatto o'zimga ishonmagan paytimda menga ishonch bildirgan yagona insonsiz. Siz mening qo'limdan tutib, sabr bilan, umid bilan orzularim cho'qqisiga olib chiqdingiz. Men bu cho'qqidan qarab, baxtimni ufq sari cho'zilgan gullar vodiysi deb o'yladim. Siz esa barmog'ingiz bilan ishora qilib, bor, baxtli hayoting seni kutyapti, dedingiz. Maryam qo'li bilan og'zini berkitib, vujudini egallagan mahzunlikni yashirishga harakat qilib, boshini egdi. Ko'zlaridan otilib chiqishga intilib, hayqirayotgan yoshlarini yashirib, indamay turaverdi. Yuragi esa jang nog'oralari yangliq dukkullardi. Rozi u tomon bir necha qadam tashlab, yuzma-yuz keldi. Lekin men o'sha cho'qqidan qarasam, baxtim shu gullar vodiysida ekan. Maryam yalt etib unga qaradi. Kaftini og'zidan olmadi, lekin ko'z yoshlari allaqachon yanoqlarigacha, qo'lining yuza qismiga to'kila boshlagan edi. Maryam hech narsa demay, ko'z to'la yoshlari bilan Roziga tikilib turardi. Rozi esa gapida davom etardi. Chunki baxtim yonimda, ko'z o'ngimda ekan. U butun vujudi bilan men uchun jon kuydirayotgan ekan. Bu jonkuyarliklar har safar u bilan gaplashganimda, ko'zlarning chaqnashida, tabassumim ortidan keladigan tabassumda, bezovtalanayotganimda, xavotir olishda, siqilganimda, xafa bo'lganimda, hech bir minnatsiz qilgan fidoyiliklarida sezilib turadi. Men esa ahmoq bo'lganman, chunki buni avvalroq anglamaganman. Rozi o'zi ham sezmagan holda Maryamni senlashga o'tib ketdi. Ko'r ekanman, seni, baxtim yonimdaligini ko'rmabman. Sen mening hayotimni yoritgan oy ekansan. Lekin bu oyning nuri mendan uzoqlashgandagina ko'zim ochildi. Lekin endi hammasini ko'rdim, hammasini tushundim. Seni sevib qolganimni, seni o'z jonimdan ham ortiqroq sevib qolganimni tushundim. Men baxt deganda faqat seni tushunaman. Sensiz hayot, hayot emas. Maryamning ko'z yoshlari bo'g'ziga tiqilar,
Hasrat, quvonch va xavotir to'la ovozi titrardi. Rostdanmi? Rostdan ham shunday deb o'ylaysanmi? Bu gaplar yuragingdan chiqyaptimi? Rozi qo'lidagi chamadonni yoniga qo'ydi. Sen yonimda bo'lganingda aqlimni yo'qotib qo'yaman. Hamma narsaning tizgini yuragimga o'tib qoladi. Senga aytadigan har bir gapim, qiladigan har bir harakatimni faqat yuragim aytadi, yuragim qiladi. Quvonchdan, baxtdan ko'zlari chaqnab ketgan Maryam yuragining tub-tubiga zanjirband qilib qo'ygan gaplarni ozodlikka chiqardi. Men ham seni sevaman, Rozi. Bu damlarni qancha kutganimni bilsang edi. Sen hayotimning mazmuni, borlig'imning sababchisisan. Shunday qilib Rozining mustaqil bo'lish fikri o'zgarib, Maryam bilan oila qurish fikriga aylanib ketdi. Rozi o'sha zahoti Maryamning qo'lini so'radi. Maryam o'ylab ham o'tirmay darhol rozi bo'ldi. Lekin to'yni hech qanday dabdabasiz, soddagina o'tkazishni xohlayotganini aytdi. Rozi bunga qarshilik bildirmadi. Bilasan-ku, men bunaqa narsalardan mutlaqo uzoqman. Men uchun tadbirlar va marosimlar aslo muhim emas. Sen bilan abadul abad birga bo'lsam bo'ldi. Rozi, bu juda muhim qadam, lekin qadamni qo'yishdan oldin kichkina shartim bor. Qanaqa shart? Oldin uyingga borib, vaziyatni tushuntirasan. Ota-onangni to'yimizga olib kelasan. Ungacha nikohimiz haqida hech kimga indamay turamiz. Yaxshi, unda birga boramiz. Yo'q, o'zing borasan. O'zing borganing yaxshi. Shunday qilsang to'g'ri bo'ladi. Ertagayoq birinchi poyezdda yo'lga chiqaman. Iloji boricha tezroq qaytishga harakat qilaman. Xo'p desang, Jobir bilan mashinada borsang degandim. Mayli, farqi yo'q. Unda tongda Jobir bilan yo'lga tushamiz. Maryam jilmaydi. Uzoq qolib ketma, sog'inib qolaman. Aslida sog'inchdan ado bo'ladigan odam menman. Rozi erta tongda quyosh chiqishidan yarim soatcha oldin uyg'ondi. Yengilgina cho'milib oldi. So'ng eng yaxshi liboslarni kiyib, kichikroq chamadonga yana 3-4 ta kiyimini soldi-da, pastki qavatga tushdi. Pastda uni Maryam bilan Saboq kutib turishgan ekan. Maryamning qo'lida kichkina savat bor ekan. Maryam jilmayib, qo'lidagi savatni Roziga uzatdi. Safaring bexatar bo'lsin. Rozi savatni olib so'radi. Nima bu? Ozroq yegulik, yo'lda yersizlar. Jobir kutyapti. Rozi Saboqning oldida hislarini namoyon qilishdan chekinib tabassum qildi. Rahmat, Maryam xonim. Maryam ham sir boy bermay jilmayib qo'ydi. Molikka aytdim, 3 kunlik ta'tilga chiqdi dedim. 3 kun yetadimi? Ha, yetadi. Uzog'i bilan 1-2 kunda qaytaman. Oq yo'l, kelishganimizdek men tayyorgarlik boshlab turaman. Rozi tashqariga chiqib, chamadonlarni Jobirga uzatdi. Keyin mashinaga minib, qishlog'i tomon yo'l oldi. Maryam ostonada turib, mashina ko'rinmay ketgunicha ko'zini uzmadi. Keyin yonida turgan Saboqga qaradi. Janob Hozimga hoziroq qo'ng'iroq qil. Kechqurun ko'rishmoqchi ekanlar degin. Saboq boshini egdi. Xo'p bo'ladi xonim.